Vlogimizni kuzatib boruvchi obunachilar. Bugun uстановkaga Haval M6 avtomashinasini olib qoldik. Bu avtomashinamizga akamiz sal arzonroq joydan gaz qo'ydirgan ekanlar. Shunda bo'ladigan muammo tabloda chek chiroqlar yonib qolgan va mashinamiz siltab qolibdi. Bu mashinamizga Strike 200 faz OBD versiyasi yog'mayni qo'yilgan. Reduktorimiz mana shu yerda qo'ydirganlar. O't kuchi ham juda ham kam bu reduktorlar. Xitoy reduktori hisoblanadi. Bizda bu mashinamizga Yevropa gaz brendidan Evans 32 monofunktsional OBDlarni ko'radigan, korreksiyalarni ko'radigan maynasini qo'yib beramiz. Tabloda hech qanaqa cheklar yonmaydi, mashinamiz siltamaydi. O'sha reduktorimiz har doimgidek chempion reduktorlardan Shark 1500 hisoblanadi. 250 ta o't kuchiga maksimum yetkazib beradi. Akamiz ishlarini juda akkurat va ideal qilib bitirib beramiz. Mashina bo'lgandan keyin ham videoga olib storiyaga qo'yamiz. Like, podpiska ayamanglar, kuzatib borasizlar. Avval mashinamizda ham ishlar bo'ldi. Bu mashinamizga aytib o'tganimizdek Evans 32 monofunktsional OBDlarni ko'radigan, korreksiyada chiqaradigan maynamiz qo'yib berganmiz. Injektorimiz Rail 2 ohmli injektor. Reduktorimiz Shark 1500 250 o't kuchigacha maksimum yetkazib beradi. Bunga qo'shimcha klapan ham uстановka qilib berganmiz. Argument chiqarmaydigan shlankalar bilan, monogarazli filtrlar bilan o'ta akkurat va ideal qilib uстановka qilib berdik. Knopkalarni egalarining xohishiga ko'ra shu yerga qo'yib berganmiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, gaz servis, stakka aloqaga chiqarasizlar, ishlaringizni sifat va ideal qilib bitirib beramiz. Tanlovda adashmanglar.